Joriy yilning 20-dekabr kuni muhtaram prezidentimizning oziy majlisga va O'zbekiston xalqiga murojaatini katta qiziqish bilan tingladik. Prezidentimizning murojaatida hayotimizning barcha jabhalaridagi mavjud muammolar va kamchiliklar, ularni yechimi, kelajak rejalar va maqsadlar o'z aksini topdi. Prezidentimizning murojaatida yangi O'zbekistonni yaqin yillarda rivojlantirish borasida amalga oshiriladigan rejalarni ustuvor vazifalarni belgilab berdilar. 2022 yil g'oyat murakkab va sinovli yil bo'lgani hamda mana shu davrda faqat mashaqqatli va jasoratli mehnat orqasidan taraqqiyotga erishganimiz prezidentimiz tomonidan ta'kidlab o'tildi. Erishilayotgan barcha muvaffaqiyatlar, yutuqlar zamiradan inson qadri uni ulug'lash yangi O'zbekistonni barpo etish yo'lidagi dastlabki natijalar sirasiga kirishi prezidentimiz tomonidan yana bir bor ta'kidlandi va mana shu 2023 yilga yurtimizda insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb nom berishni taklif qildi prezidentimiz. Bu taklif va shu barcha jamoatchilik tomonidan qo'llab-quvvatlandi va taklif zamirida shu yangi O'zbekiston barpo etish yo'lida birinchi navbatda inson qadri va uni ulug'lash asosiy vazifa ekanligi, bundan tashqari mana shu davlatimizning kelajagi bilimli va o'qimishli yoshlarimiz qo'lidaligini inobatga olib, shu kelasi yilga sifatli ta'lim yili deb nom berildi. Bundan kelib chiqib mana shu kelasi yilda mamlakatimizda o'qituvchilarning obro'sini oshirish, ularga yetarli e'tibor berish, sharoitlar yaratish asosiy vazifalardan biri sifatida qaraldi. Bundan tashqari mana shu yangi belgilangan yilda mamlakatimizni rivojlantirishning 6 ustuvor yo'nalishlari belgilab berildi va yo'nalishlardan asosiy qismlardan bittasi mana shu ona tilimizni barcha bilishi shartligi prezidentimiz tomonidan juda katta ta'kidlandi. Bundan tashqari energiya taqchilligi inobatga olinib, yashil energiyaga o'tish, muqobil energiyadan foydalanishga o'tish, davlat tashkilotlarining mana shu yaqin kelgusi 3 yilda to'liq muqobil energiyadan foydalanish tizimiga o'tkazish taklif qilindi va aholiga ham xuddi shunday aholini ham quyosh batareyalari bilan ta'minlash uchun 2000 trilliondan ortiq investitsiya jalb qilinishi ta'kidlab o'tildi. Barcha islohotlarimizning mana shu zamirida ta'lim turgan inobatga olib, maktablarimizdagi ta'lim dars jarayonini Yevropa standartlariga moslashtirish, undan tashqari kasb-hunar kollejlari, litseylardan texnikumlarni bazasidan samarali foydalangan holda kelasi yildan boshlab har bitta viloyatda bittadan texnikumni mana shu Yevropa standartlari asosida kasb-hunarga o'qitish bilan birgalikda kasb-hunar o'rgatish tizimi joriy qilinishi ta'kidlab o'tildi. Bundan tashqari mana shu maktabni bitirayotgan yoshlarimiz ikkita xorijiy tillarni bilishi maqsadga muvofiqligi ham prezidentimiz tomonidan e'tirof etildi. Bundan tashqari mana shu barcha ishlarning zamiri mahalladan boshlanishini inobatga olib, muhtaram prezidentimiz mana shu mahalla tizimi xodimlari oldiga katta vazifalarni qo'ydi va mahallani tinchlik, osoyishtalik, ahillik va hamjihatlik maskani sifatida belgilab, mana shu kelgusi yillarda barcha tashabbuslar, mana shu ichki yo'llar, gaz, suv tarmoqlari, mana shu aholining takliflari inobatga olgan holda mablag' ajratilishi, bu maqsadlarda shu mahallalarga 8 trillion so'm mablag' yo'naltirilishini alohida belgilab o'tdi va undan tashqari mana shu ijtimoiy himoyaga muhtoj yangi yosh oilalarimizga arzon hamyonbop uy-joylar qurish, buni Toshkent viloyati misolida joriy qilib, kelgusi yillardan
başka vilayetlerden şunda hücreler kuruluşu belgilendi. Ana şu muhtaram prezidentimizin müracaatları asasında biz mahalle tizimi kadınları özümüzün kelgüsü vazifelerini belgilep alıp şu müracaatta aldığımızda koyulgen vazifelerini bacarış için barça küçük imkanlarımızı saklayımız. Ben şu fırsattan faydalandım. Ben tuvanımızdaki, vilayetimiz, resimlikamızdaki barça energetik tizimi kadınlarını bugünkü kasb bayramları bilen tabrikleyim. Ben şu halkımızda hizmet kılıçtan çarşaşmasın, işlerine muvaffakiyetler dilerim.